Assalomu alaykum, hurmatli YouTube'imizni, kanalimizni a'zolari, podpischilari, hurmatli obunachilarimiz, kuzatuvchilar, kommentariyalarni o'qib chiqyapman, ko'pchilik yozishyapti, ya'ni byudjetni bo'lgan, yuk oladigan, eng asosiysi benzinli bo'ladigan motorlarni ham arzon qilinglar, odamlarga, xalqimizga qiziq, ya'ni arzon bo'lsin, ham baquvvat bo'lsin. Biz shuni o'ylagan holatda kommentariyalarni o'qib chiqdik va buni zakaz berdik. Xitoydan tayyor keldi. Bu modelimizni ko'rishinglar mumkin. Alp Motors brendi ostida ishlab chiqarilyapti. Narxi ham vaqti byudjetni quvvati ham juda ham baland. Labo bilan bemalol taqqoslashtirasizlar. Labodan ham kuchli 4 silindrli. Hozir buni ma'lumotlarini bermay, mayli sizlar videoni ko'rishdan oldin bitta like bilan kommentariya qoldirib yuboringlar. Biz video obzorni boshlaymiz. Qadrli obunachilar, sizlar like bilan kommentariyani qoldirib bo'lgan bo'lsalaring, men video obzorni sizlarni e'tiborlaringa havola qilaman. Nimaga bu bola boshidan kelamiz? Labo bilan taqqoslashtiryapti motorlarni. Men sizlarga hozir tushuntirib beraman. Bortimiz uzunligidan boshlaymiz. 240 ga 130 qilib ishlangan endi. Bu degani 3 tonnani ko'taradi degani. 3 tonna oshiq, ya'ni bu kitobchasida 3 tonna yozyaptimi? Buni motorlarga, xarakteristikasiga, zadniy mosini ko'rsatganimdan keyin o'zlaring aytasizlar, ha, bu 3,5 4 tonnani ham bemalol ko'tarib olaveradigan deb o'ylaysizlar o'zlaring. Bort razmerimiz shu, 240 ga 130 qilib ishlangan, gabaritli narsalaringa, gabaritli yuklarga juda ham mos keluvchi apparat. Oba. Rangimiz gold rangda, tilla rang. Arqa LED stoplari LED pavrotlari ham juda chiroyli yonadi. Buni hali yugurib yonadi. Yugurib yonadi. Xo'p. Buni qaranglar. Komfortni qaranglar zo'rligini. Zadniy kamerasi bu. Monitorlarni ko'rsatamiz buni. Ichki salonlarni ko'rsatamiz. Og'zingizni ochirib lol qolmasalaring mana aytiringizlar. O'shaning uchun video obzorimiz yaxshigina uzoq bo'ladi, taxminan 10-15 minut atrofida bo'ladi. Shuning uchun joylaringa bemalol o'tirib olib, bitta choychani damlab olib, bemalol ko'rishlaringni tavsiya qilaman. Va buni asnavnoy motorol, benzinli motorollarni tushungan odam ko'radigan bo'lsa, buni xarakteristikasini o'rganib turib o'zi fikr qiladi. Narxini ham ancha byudjetli qilganmiz, shtobi bizning aholimiz, xalqimiz bundan foydalansin, olib turib foydalansin bu narsani. Uzoq yillar ishlatsin degan maqsadda biz buni narxini ham ustiga junaqangi ko'p qo'ymasdan byudjetli qilib yuborganmiz. Keling orqasidan boshlaylik buni. LED stoplarda turibdi, zadniy kamerasi bor. Bord razmerini aytdik. Bitta egilib berasiz, zadniy mosini ko'rsatamiz. Ko'ringlar, zadniy mos bor-u. Zilniki bilan birga bir qilib ishlangan. Katta shunaqangi ulkan. Endi 3 tonna ko'taradigan apparatni zadniy mos kichina bo'ladimi? Kattaligini qaranglar zadniy mosni. Balon razmerlarimiz. Sayvan firmasiga tegishli, Sayvan simli balon bo'ladi. Bu mashinalardagidagi simli balon hisoblanadi. O'rtasida simi bor. Sifatli balon Sayvan firmasi. Diski razmerimiz 13 diametrda. Razmeri 13. 600 ga 13 balonda turibdi. Ya'ni qishki balon. Bu qishda ham komfort ostida siqonib ketmasligini, og'ir yuklarga moslangan balon hisoblanadi. Ya'ni pokrishkan sifati ham o'ta yuqori. Diskalarimizni, stupitsalarini ko'ringlar buni. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta bolta qotib turibdi diskamiz. Atrofi 5 tali. 600 ga 13 razmerda. Bu nima ekan deb savol berdi. Nima yoki men benzinli deb mutaxassisman demayman. Tushunaman, mutaxassisman demayman. Bu akkumulyator kontrol ekan. Ya'ni qishki sovuq ob-havoga buni tepaga ko'tarib qo'ysalaring, akkumulyator uziladi. Ya'ni akkumulyator uziladi, uxlab qolish ehtimolini pasaytiradi. Uxlab qolmaydi akkumulyatorlar. Buni listini qaranglar. List qaranglar. Qalinligini mana shu qo'limcha kelyapti. Mana shunday list. Bittasi. Bundan ikkita o'tkazilgan. Tepada ham pastda ham list bor. Juda ham qalin qilingan. I keyin ramamiz bor-u, yaxlit. Bitta ketgan rama. Rama hech qaytadan kesilib ulanmagan bu rama. Rama boshidan oxirgacha rama bo'lsa, uzr. Yo'lgacha ketib qoldingiz. Boshidan oxirgacha rama bo'ladigan bo'lsa, bu rama yaxlit hisoblanadi. Ikki qavat qilib, juda ham mana shu qo'limda kelib, juda ham qalin qilib ishlangan. Va oldi mordamiz, oldi qismimiz LED faralarda turibdi. Pastda xrustalli o'zini tumankasi bor. Pavrotliklari tepadan yonadi va mana ko'rishingiz mumkin, avarinkasi
juda ham chiroyli, yoni beradi, o'ziga yarasha. Va o'zini dvorniki bor. Dvorniki ham pustoy bastı, suv ham sepadi bu. Suv ham sepadi. Moshna bu materialimiz rangi ham moshnamiz deyman. Moshdan kam joyi yo'q, hurmatli kuzatuvchilar. Oldi balonimizni ko'rishlaring mumkin. Bu ham orqa bilan bir xil qilib 600 ga 13 qilib ishlangan. Os o'qlarini qaranglar, qalinligini. Вообще baquvat narsada. Buni olasizlar, xarid qilasizlar. İnşallah ko'p yillar sizlarda og'irlikni yengil qiladi bu narsa. Ko'p yillar. Endi buni olgan xaridorlarimiz o'zi ro'zg'or uchun, oilasi uchun, bozorliklar uchun, o'zi misol uchun, xo'jaligi uchun ishlatilinadi bu narsa, Jalolxon aka. Shuning uchun xalqimiz o'ylagan holatni qaytarib aytyapman. Bu narsamiz narxini ham arzon qildik. Labodan ancha arzon. Labodan kuchli. Silindr 4 tali. Bank ko'rsatsam bo'lar ekan. Vay, bakini qarang, kattaligini buni. Bu 35 litr bu. Bu bakimi, sig'imi. Sig'imi 35 litr, katta buniki. Resorlarni ko'ring aka. Qalin qilib, ikki qavat qo'sh resor deyiladi bu. Ustimi ust, ikkita resorni bitta qilingan. Buni listiga qiziqdim-da aka buni. Bu ramasiga, rama temir qismlariga to'laqonli butun umrli garantiya berilyapti. Butun umrli garantiya berilyapti bu narsaga. Ramasini o'ziga Ya'ni qalinligini ko'ringlar mana. Teshigidan ko'rsatsangiz ham bo'ladi-da, bu yerda mana yaxli teshig o'tgan-ku. Shunaqangi qalin aka. Rasa yuk bobda bu. Yuk bob. 10-15 yil indamay xizmat qiladi. Ha, indamay xudo xolasa ancha og'irliklarni oladi. Salonni ko'rsatamizmi? Tippada mana antennalari bor radiolarga. Operativni, to'laqonga. Yoniga bitta tonirovkalarni oldiga yengil tonirovkalar urilsa, juda hali nima deydi? Bunkerda mashina. Shumkalari bor. Shumkalari bor. Baquvat. Salonni ko'rsatamiz degan gapingizga. Mayli, ketdik salonni ko'rsatamiz. Rang qalay rang? Rang juda ham yaxshi. Yo, o'zi demoqchiman. Qorong'ilik qilmayaptimi? Yo'q, qorong'ilik degan. Xo'p, ketdi bo'lmasa. Tepada svetlari bor. Moshinaga motorolimizga chiqishlayim bilan buni moshina bilan adashtirib yuboryapman-da jarohxonaga. Bu moshinadan farq joyi yo'q-da, qarang. Chiqishlayim bilan sizlarni birinchi rul, moshina rul va LED monitor, ya'ni tablo kutib oladi. LED tabloyimiz, sensorli monitorimiz. Monitorimizni ko'rsatishimiz mumkin Bluetooth. Bluetooth-lari bor. Sensorli mana. Bemalol hamma muzikani eshitib, telefonda gaplashsalar ham bo'ladi. Radio bor, kliplar ko'rib ketilsa bo'ladi. Va tippada lukimiz bor. Luk ham bu kerak bu narsaga. Luk bor. LED tablo, sensorli monitorimiz. Panelni rechagimiz. Yengil lukka, L ga qo'yilsa og'ir yukka bo'ladi, o'rtasi neutralga. To'r bosqichli skoris, zadniy xot bor. Zadniy xotga olib ko'rsataman. Zadniy xotga olinganda mana tiniq ko'rsatyapti. Zadniy kameralargacha ishlab beradi. Xo'p, yana ko'rsatilayotgan narsamiz, uni bitta zavod qilinglar, og'izni eshitamiz. Benzin tanlamaydi, eng asosiysi 80 benzindan ham ketaverasizlar. Sidinamiz bor-ku, yumshoqligini qarang. Sidina to'laqonli kojadan qilingan, 100% koja bu. Shunaqangi komfort, mazza, yumshoqligi. Chiqqanligini o'zi bilinadi. Bu hali materiallar ishlatilinadi, hozirgi shu yilgacha chiqadigan Damaslarda ham, Labolarda ham material bo'ladi. Bu to'laqonli sifatli 100% kojadan qilingan va bitta knopka bilan ventilyatorda ishlatishlay mumkin. Tumankani yoqishlay mumkin oldida. Margatlar qaray. Moshinamiz iloji boricha aholiga komfort berishlikni o'ylab, ya'ni talablarga binon ishlab chiqqanmiz bu modelimizni. Xo'p. Pastda nima turibdi? Pechka. Pechkamiz. Xo'p, buni yoqamiz. Ishlashni boshladi. 38 gradusgacha isitib beradi. Qishda issiq ketasizlar. Bu ham bitta komfortlardan biri. Issiq ketiladi va panelni rechak skorishda aytdim. Oyog'im tagi uns tomonidan aylanib keling. Qani xush kelibsiz. Tormizimiz ZX bilan
bosiladi. Ya'ni buni jitkisni baki bo'ladi. Juda ham hali og'ir yuk bilan ketib turganda bu kerakli narsada, bu bezafasnostni bitta turida bu. Jitkisni babi zararli bu narsalarga. Qaranglar. Minib ko'rishlar nimalar udobni, mashinamizdan chiqib tushishlar udobni. Mana podnoshkalari bor o'ng chap tomonida. Modelimiz zo'r. Inshaalloh juda ham hamyonbob. Iloji boricha buni endi O'zbekistonga kirib kelish uchun to'lovlari ham bor. Bu modelimizni ko'pchilik bilishadi, hozirgi kunda Alp Motors kompaniyasi tomonidan hamkorlikda ishlab chiqarganmiz. Alp Motors ham bunda katta hissasi bor. Ya'ni motorlari brendli motorlar qo'yilgan. Buni yuragi motori. Shuning uchun 4 silindrli qilingan. Ya'ni Tikolarda ham, Damaslarda ham, Labolarda ham 3 silindr bo'ladi. Mana Damasimizni ko'rsating, stressdan haydab kelishyapti. Mana. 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 3 silindr bo'ladi bular ham. Lekin bu 4 silindrli. Bu haqiqiy yuk oluvchi mahluq deb oddiy ta'riflab bersam bo'ladi-da. Benzin tanlamaydi asnavnoy. Buxoroni ham 80 ni quyib ketaverasizlar. Faralarni qaranglar. Endi men buni bitta minib abzor qilib beray. Nima dedingiz? Bir narxini bilib olsam, oldin aytdim oxir. Narxi qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ringlar-da. Videoni uyganimiz yo'q akalar. Qani bismillah. Zavod bo'lishdan qarang, yengilligini. Xo'p. Yaxshimi o'chirsam shu yerda? O'chirsa yaxshi. Xo'p, qarang. Avrinkani o'chiramiz. Skorasi tushirdi. Qani bismillah. Ketdi. Skorasi o'chishlari ham juda ham yengil. Aha. Hozir biz aeroport yo'lidamiz. Shompet ketib qoldi. Biz mana ketyapmiz. Qo'qon yangi aeroporti restavratsiya qilingan. Hozir Shompetda qorong'i ham tushib qolyapti. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Hech qanaqangi traktorlar ovozlari yo'q. Skorus almashtirishlarimiz yengil. Ozgina g'ichirlash bu orqa bortdan chiqib turgan, ya'ni yig'ilib turganda bu orqa bortda qisadigan rechagi nimasi bo'ladi? Rezinkasi bo'ladi. Rezinkani qo'yib o'tib ketish ham shuna hisobi. Ozgina g'ichirlash bu bortdan. Lekin salonni ichidan skorusni mana almashtiryapman. Ha, to'g'rimi? Skor. 3-chi pog'ona. Zo'r ketyapti. Tortishi nerayani zo'r. Zo'r tortyapti. Olmasmi? Olmazlarni sanchishga qarang. Juda ham yengil. Ketdi mana. Uchinchi korpusda 60. To'rtinchi korpusi ketaveradi, 100 dan o'tib beradi bu narsa. Yo'l torligini hisobiga mana 80 da 75-80 dan to'xtayapman. Yo'limiz tor. Bismillah. Mashinamizning holati zo'r, motorimiz ya'ni. Hamma qanday bu xolagan bo'lsalaring shunday chiqqan. Uch balon bo'lsa ham uch balonligi bilinmaydi buni. Kak bu mashinadek ketaverasizlar. Hamma komforti bor, monitor, sensorli. Buni orqashlarda qo'yib ketishlar mumkin. Tabloyimiz mana LED. Signallari ancha jiddiy qilib ishlangan. O'g'ri yuk bilan og'ir yukka panejiniz, panejiniz ko'rsatlari kechkasi bor. Bitta qirsi tomoni ventilyator nimani yoqib berdi. Zo'r. Tepada lukimiz bor. Lukni burab ochamiz. Luk mana ko'tarilish bilan o'zi mana havo ham kirishni boshladi. To'g'rimi? Videoda ichida bitta ikkita noto'g'ri, ya'ni so'zlarda adashib ketishimiz mumkin. Kadr bo'lingani yo'q. Hammasi jivoy ketyapti. Modelimizni ko'rdilaring, tezligi, skorus almashishlari, ichki saloni, hammasini iloji boricha qo'limdan kelgancha masalaga video obzor qilib
ko'rsatib berdim. Qanaqangi savollar bo'linadigan bo'lsa, mashina haqida Bodo kompaniyasi, Alp Motors kompaniyasidan qanaqangi savollar bo'ladigan bo'lsa, Instagram direct'ga, ya'ni Instagramni kommentariyasiga yozishlar mumkin. Ko'proq sizlar obzor kutib turgan bo'lsalaring, Instagramdan Bodo Eco sahifamizga o'tib turib, u yerda ham tomosha qilishlar mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, video obzor yoqqan bo'lsa, yana bitta eslataman, like bilan kommentariy qoldiringlar. Mashinamiz yoqqan bo'lsa, Bodo'ga aloqaga chiqinglar, narxlarni o'rganinglar. Bu narxni hozir narxini aytib o'taman. Ya'ni bu modelimizning narxi o'zini tan narxi $5,500 qilib chiqarilgan. Ya'ni optimga olmoqchilar bo'lsa, 2ta 3ta olmoqchi bo'lsa, ya'ni o'zlariga ham olmoqchi bo'lsa, kelsa Qo'qon shahrida kam-kamomati bor. Kami bor, ya'ni tushib beramiz. $5,500 o'zini tan narxi. Qo'qondagi filiallarimizga kelsa, Marvart va Kanal o'zimiz baza, ya'ni Alp Motorsga borishadimi? Qo'qonga kelib turib, ya'ni Bodoni call centerlariga aloqaga chiqsa bo'ldi. Biz o'zimiz ko'rishib olib, bitta kofe qilib beramiz, bitta choy ustira gaplashib, maslahat qilib, motorimizni xudo xolisa rozi qilib, sizlar o'zlingizdan biz ham inshaalloh rozi bo'lamiz. Eng hamyonbop narxlarda oxirgi narxlarni qo'yib tushib beramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, videoga bitta like bosib qo'yinglar. Yoqqan bo'lsa, Bodo bilan qolinglar. Sizlarni hammalaringni biz hurmat qilamiz. Hammalarni do'konlarimizni kutib olamiz. Inshaalloh mana shu oy, ya'ni bir oylarda uzog'i showroomimiz bitadi. Marvarid center bo'lib, magazin bo'lib ochilmoqda. Hammalarni o'sha yerda kutib olamiz. Aniq chislo qachonga ochilishini videolar davomida ko'rib borishlar mumkin. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'linglar. Ketqizgan vaqtingiz uchun rozi bo'linglar. Rahmat.